bitta savolim bor edi o'zim haqimda. Xo'p. Savolni o'zini bering, tushuntirishlarga o'tmasdan. Xo'p. Xo'p. Hozir musofirman Rossiyada. İlim o'rganyapman, lekin eslab qolishga sal qiyinroq bo'lyapti-da. O'sha ilm o'rganishda qanaqadir yo'nalish yoki o'zini bir nimalari bormi? Xo'p. Tushunarli. İlim olayotgan talabalardan ko'p beriladigan savollardan bittasi shu. Zihnim past deydi, yodlashga uncha sharoit, ya'ni yaxshi yodlolmayapman, esda qolmayapti deydi. Biz ham talaba bo'lganmiz. Talabalik davrimizda zihni juda o'tkir odamlar, bolalar, zamillar bo'lardi. Zihni o'ta o'tkir odam zihniga ishonib qoladi. Ha deydi, shunda esda qoldi, dars qilmaydi. Dangasalik qiladi-da, keyin o'ziga zarar ishlaydi shu. Zihni past bolalar shu zihni pastligi uchun dars qilaveradi, dars qilaveradi, oxir natijasi zo'r bo'ladi. Natijasi zo'r bo'ladi. Shuning uchun zihni past odamdan ko'pincha chiqadi. Masalan, ko'pchiligimiz yaxshi bilamiz. Namanganlik Abdul Qodir degan qorimiz bor, Bulbul qori. Shu hozir minorda xatmga o'tyapti. Shu Abdul Qodir bir bet Qur'onni 1000 marta ham o'qigan, yot bo'lmagan. Bir bet Qur'onni 1000 marta o'qish tasavvur qiling. 600 ta, 700 ta o'qiyman, yo'q bo'lib turadi derdi. Yo'q. Keyin nima bo'ldi? Hammasi o'sha zehnda jonlandi keyin. Shuna o'zi shunaqa deydi. Zehnni past bo'lishligi Allohning ne'mati bir ma'noda. Endi u tabiatan bo'lsa shunaqa, lekin zehnni past qiladigan narsalar bor. O narsalardan saqlanish kerak, to'g'ri. Ko'p suyuqlik ichmaslik kerak. O'sha quruq mevalardan ko'proq yeb turish kerak. Doim o'ta qorni to'q bo'lmasligi kerak. Chunki qorin to'q bo'lsa odam chanqaydi. Chanqasa suv ichadi. Suv ichsa balg'am bo'ladi, balg'am zehnni o'ldiradi. Balg'am safrodan, safro zehnni o'ldiradi. Shuning uchun to'ymagudek ovqat yeyish kerak, talabalar. Kam uxlash kerak. Ko'p riyozat qilish kerak. Ko'p mehnat qilish kerak. Zehnni kuchaytiradigan narsa mehnat o'zi. Zehnni kuchaytiradigan narsa taqvo. Zehnni o'ldiradigan narsa dangasalik. Zehnni zaiflashtiradigan narsa gunoh. Alloh taolo Qur'onda vattaqulloh va yuallimukumulloh degan. Allohdan taqvo qilinglar, Alloh sizlarga ilm beradi degan. Ilmni, demak, tagida markazida soflik bo'lish kerak. O'zingizga bo'lgan, o'zingizni islohingiz uchun ilm o'qishingiz kerak birinchi o'rinda. O'zini isloh qilgan odam solih bo'ladi. Solih odam borib-borib keyin boshqalarni isloh qila oladigan ya'ni imkoniyatga ega bo'ladi. O'zini isloh qilmagan qanaqa qilib birovni isloh qiladi? O'zini isloh qilish taqvoga bog'liq. Bular hammasi bir-biriga aloqador. Bularni demak o'rniga qo'yib borish kerak. Har doim o'qib yurmasdan ba'zan o'ynab turish kerak. Yani halol bo'lgan, shariat ruxsat bergan, miyaga dam berib turish kerak. Bu ham zehnni kuchaytiradi.